Kuz-qish mavsumining boshlanishi bilan fuqarolarning isitish moslamalariga bo'lgan ehtiyoji birmuncha ko'payib, ishlab chiqarish tizimida ham issiqlik energiyasiga bo'lgan talab ortadi. Isitish moslamalaridan noto'g'ri foydalanish esa yong'in xavfi yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Bunday ko'ngilsiz holatlarning oldini olish uchun yurtimizning barcha tashkilot va korxonalarida profilaktik ishlar kuchaytirilmoqda. Joriy yilning 16-sentyabr kuni ijtimoiy obyektlar boshqarmasi ishchi xodimlari o'rtasida yong'in xavfsizligi va favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha bo'lib o'tgan o'quv seminari ham ayni mavzuni qamrab oldi. Unda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati obyektlarida yong'in xavfsizligini ta'minlashni tashkil etish bo'limi boshlig'i Adham Ahrorov, fuqaro muhofazasi otryadi mas'ullari ishtirok etishdi. Tadbirning nazariy qismida o'tgan davr mobaynida sodir bo'lgan yong'inlar tahlili bo'yicha ma'lumotlar berildi. Sodir bo'lgan yong'inlarning aksariyatining sababi loqaydlik bo'lib, arzimas ko'ringan mayda kamchiliklar ham katta talofatlarga olib kelishi ta'kidlandi. 8 oy davomida bo'lim inspektorlari tomonidan joylarda 329 marotaba yong'inga qarshi tekshiruvlar o'tkazilgan. Aniqlangan kamchiliklar bo'yicha 139 ta maskanning faoliyati vaqtinchalik to'xtatilgan. 1655 ta joyda nosoz elektr qurilmalari o'chirilgan. 1937 marotaba yong'inga qarshi yo'riqnomalar o'tkazilib, aniqlangan kamchiliklar yuzasidan mas'ullarga 120 ta axborotnomalar kiritilgan. 120 nafar mansabdor shaxsga nisbatan ma'muriy choralar ko'rilgan. Seminarning amaliy qismida yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari birlamchi o't o'chirish vositalari hamda texnika jihozlari haqida ma'lumot berishdi. Sodir bo'lgan yong'inni qanday o'chirish amalda ko'rsatib berildi. Tadbirda ijtimoiy obyektlar boshqarmasining ko'ngilli o't o'chirish drujinasi a'zolarining sodir bo'lgan yong'inda harakatlanishiga ham baho berildi.